vaalaykum assalom va barakatu bir yahudiy odamni otdim meni u ham otdi besh yoki yetti marta shunda men shahodat keltirib jon berayotganimni osmonga qarab nurni ko'rdim yig'lab uyg'ondim debdilar keyin farzandlarini duo qilishni so'rabdilar ismi abdulloh ekan albatta duo qilamiz allohjala farzandingizni dunyoga ham oxiratigizga ham o'zini ham sizni ham dunyo ohiratingizga foydali farzand qilsin haqiqiy allohni bandasi bo'laydigan farzand qilsin endi tushlariga kelsak haqiqiy tushunishimiz ham mumkin chunki yaqin kelajakda mana musulmonlar bilan yahudiylar urushi kutilinyapti bo'lyapti lekin butun ummat miqyosida demoqchimanda rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytgan narsalar musulmonlar yahudiylarga urush qilishi hatto daraxt toshlar tilga kirib orqasida berkinib o'tirgan yahudiyni gapirib berishligi bu narsalarga yaqinlashyapti zamon o'shani ko'rgan bo'lishlari ham mumkin shuning uchun mana shahodat kalimasini keltirib jon beryaptilar e, nurni ko'rdim deyaptilar bu haqiqatdan shahid insonni oxirgi holatlarda bo'ladigan narsa e, yoki endi buni agar biror alomat tarzida ta'bir qilsak biror ahli bidat bilan tortishishlari u unga bu kishiga raddiya beradi bu kishi unga raddiya beradilar keyin shunda bu kishi o'sha hidoyatda sobit turishlari u odam otishligi bo'lsa aytdik bu raddiya otishi yoki tuhmat qilishi degan narsalar bo'lishi ham mumkin nurni ko'rganliklari bu kishi o'sha ahli bilatlar bilan tortishgan boshqa narsada hidoyatda ekanliklariga dalil bo'lishigi ham mumkin allohu alam